Bu nima jinnilik? Uzr oyijon, men Hindistonda katta bo'lganman-da. O'zini begona his qilmasin deb Hindiston milliy urf-odatlarini bajaryapmiz-da. O'ylab qarasam, sizlar sigirga umuman mehr bermas ekansizlar. Shuning uchun o'zim chiroyli qilib yasatib qo'ydim. Nimaga mani kiyimimni kiydirib qo'ydingiz? Voy, qaytib kiysangiz omad keltiradi. Zebo, ish qilib bunga oyog'ingni tiqmaysan, a? Yo'q. Ha, yaxshi. Oyoq tiqiladigan ovqatni kecha qilib berdim, u mazza qilib yeb oldinglar. Zebo, o'zi ham xonamizda ilinmagan bitta shu ot taqasi qolibdi-da. Hozir borib ilib kelaman. Bo'ldi, shart emas. Buni nimaga ko'tarib olding? Bugun Diwali bayrami. Ha, mayli, bir kunlik bayram o'tar, ketar. Tinchlikmi, Zebo? Ha, bugun Holi bayrami-yu. Har kun bayram ekanda sizlarda? Ha, ertaga mol tezagin bir-biriga otish bayrami. Gung nima? Ha, yo'qoling. Achchiqqina ovqat yegim kelyapti-da. Oyoqlarimni o'ynatib Panjob milliy taomlaridan qilib beraymi achchiqqina? Yo, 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 shart emas, rahmat. Shirin chiqardi. Sani ham bir ishingni ko'raylik, mana bu kiyimlarni tozalab yuvchi. Bo'ldi, xaf bo'ladi. O tentak nima qilyapsan? Aslida Ganga daryosi yo'q ekan, o'shaning uchun tozaroq daryo topib yuvorurdim. A, bizada bavi degan narsa bor-ku, tog'oraga bavidan solasan, keyin issiq suv solasan, keyin kiyimlarni solib ivitib qo'ysang bir soatga. Undan so'ng kir mashinaga chay borsang top-toza bo'ladi. Ha, unda bitta-bitta cho'milib olaylik, toza ekan u suv. Buviza mazalari yo'q. Ketadigan bo'lib turibdilar. Men mahallaga chiqib kelay, tayyorgarlik ko'rib turay. Tayyorgarlik? Kelin, tayyorgarlik ko'ring degdimki, nima qilyapsiz? Tayyorgarlik ko'rdim, bu jonan tayyor qaysi daryoga oqizamiz endi? Bugun men hindistonlik kelin obrazida. Shuncha kanal. Do после. Men qo'limni qaranglar. Oqromi mancha. Ko'pchilik Umid aka shunchalik qorami yoki siz shunchalik oqmi deb so'rashadi. Doim birga videolar olsak. Yo, Просто men Umid deydi. aka, Umid aka janchalik qora emas, просто men oqman. Rus qizlar bilan tursa ham rus qizlar bunga nisbatan temniroq, qanaqadir. Bu boshqacha oq bu. Bu prям oq bu bu. Mana churilar yig'yapmiz. Sal teparoqga boqadi. Voy bu. Endi urf-odatlariga o'rgansa o'zi o'sha begona qilib boshqa o'rgansa o'zi o'sha begona qilib boshqa kadr olmoqchi bizada. O'zini begona his qilmasin, o'zi boshqatdan yana olaylik. Mahliga qarab qo'ydim. Tayyorgar, voy. Yo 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 yo. Ey, ovqat solinadigan ovqatni voy, ovqat solinadi. Ey, ovqat voy, kechiringlar. Ha, mana hamma narsa tayyor-u. Voy, tayyor-u. Ey, nima deyapsiz? Men tayyor. Voy, men buni ko'rsatdim. Ovqat qiladigan ovqat. Voy. Oyot qiladi. Ovqat. Holli bayrami bugun jinni. Qo'lingda sepiladi bu narsa. Ayo'g'i? Stop, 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 stop. Zebo tinchlikmi? Nima yuziga boshqatdan. Kadr olmoqchi bizada. Uzr oyijon, men Hindistonda katta bo'lganman-da. O'zini begona his qilmasin, boshqatdan yana olaylik. Olmaylik. Ozgina bundoq qilib yeb ko'rganimda bo'ldi. Ovqatga oyoq istiqmisa? Ya'ni ovqat solinadigan ovqatni voy, ovqat solinadigan ovqat oyoq solinadi. Yo'q, ey, ovqat voy, kechiringlar, oyoq solinadi. Ish qilib ovqatga oyog'ingni tiqmaysan, ha? Yo'q. Oyoq tiqiladigan ovqat kecha qilib berdim, maza qilib yeb oldinglar. Yomon ho'l o'tin ekan bor-ku, vashshe yig'latib yubordi. Burnim ham miyalarimgacha chiqib ketdi. شاخ دختری زرگر کمره خودکش